rasmini ana qo'ydim. Istoriya, kommentariy yozdilar. Qarab, endi hamma chiroyli. Iris unaqa, bu bunaqa. Avvalo meni taqdirim, bu sinovim. Men shu sinov bo'lgan uchun 5 yil chidadim. Aytadiku, yana kecha ham aytdim. Har bitta inson boshiga kelgan ishda o'zini aybi ko'radi, aybi bo'ladi. Balki meni xatolarim bordir, beayb Parvardigor, xatokor inson zotini hammasi xato qiladi, bilib-bilmay. Lekin qayta-qayta inson kuyurgandan keyin, sog'lig'i yo'qolgandan keyin, bu holatdan chiqa olmaganingizdan keyin, ke bo'lar, ke yaxshi bo'lar degan sariz insonlar o'zini haddini bilmasa, aytadiku, andishan otini qo'rqoq qilsa. Nima qilish kerakligim boshqa qotib qolar ekan. Men kimdir aybini ochib, kimdir bulg'ash uchun, kimdir bir anu qilish uchun qilmayapman. To'g'ri, islom dinida aytilgan. Aybini ko'rsang yopgin deyilgan. Biz 5 yildan beri yopaman aybini. 5 yildan beri yopaman. Qo'ni qo'shnim bilgan, butun O'zbekiston biladi menimcha. Qancha gaplarni ham eshitgan paytim bo'lgan. Shunda ham yo'q, unaqa emas, unaqa emas deb yopgin ayol bo'lganman. Meni pulim ham yetardi uni yo'q qilib yuborishga. Masalan, agar inson yomonlikka olaman desangiz, Xudo saqlasin, men bu ishni hayotda qilmayman. Qilganimda insonni qo'lida inson zotidagi iflosi bo'lmaydi. Yomonlik qilaman desa, jahlda, alamda libo yomonlik qilib qo'yishi mumkin-da. Xudo saqlasin. Lekin odamzod o'ziga xulosa qilish kerak. Azgina bo'lsa ham o'ylash kerak, men nima qilyapman? Kim bilan o'cha kishiyapman? Men bu qizga hech bir aybini yoki bu qizni xalqqa yomonlab olib chiqayotganim yo'q. Buni olib chiqishimdan maqsad sizlarga maqsadimni aytaman. Balki yana bir insonlar bordir. Mana shunaqa puldor erkaklarni mana shunaqa qiladigan ayollarimiz ko'p-ku. Balki boshqa erkaklar ham bo'lsa, ko'rsin, balki biladigan insonlar bordir bu qizni. Erini yeradigan bo'lsa, turmush o'rtog'immi? Eriz aybdor, to'g'ri. Masalan, boya ham aytib o'tdim, erkak kishi go'zallikni yaxshi ko'radi. To'g'risi. Men erimni tillo bir zo'r bola demayman, aybi tiqilyapti erimni. Lekin biz ayolni o'sha erimizni yaxshi tomonini ko'rganimiz uchun, o'sha qaysir birsiga mehribonchiliklarini ko'rganimiz uchun, qo'llab-quvvatlashini ko'rganimiz uchun insonlarda bir narsa borki, biz ayollarda 1000 milliarder bo'lamizmi, bir og'iz shirin so'zga zor bo'lamiz, boy bo'lamizmi, kambag'al bo'lamizmi, biz ayolmiz, kim bo'lsak ham, qanaqa bo'lsak ham biz ayolmiz, lady bo'lamizmi, voy bir qotta-qotta joyda ishlaymiz, puldor bo'lamizmi, hamma yon ta'minlab qo'yamizmi, biz ayolmiz baribir. Lekin mana shu, men o'zingiz ham bilasiz, men juda ham qo'rqoq, o'ylab gapiradigan, har bitta harakatimni o'ylab qiladigan, Allohdan qo'rqadigan. Qo'rqaman, lekin ba'zi gunoh qilaman, aytmayman, gunoh qilmayman. Mana hozir ham balki men gunoh qilayotgandir mana shu narsalarni qo'yib. Lekin men ham charchadim. Yo'da ultimatum bo'laversa, mana qilaversa, nima uchun? Dildor opa baribir qo'rqadi. Menga hozir yozibdi. Siz sharmanda bo'lasiz-ku deydi. O'zingni sharmanda qilasan-ku deydi. Men nima yo'qotaman? Shart to'g'ri, o'shasi yo'qotmaydi. Lekin men nima? Men nima yo'qotishim mumkin? Men nima kimdir anaqasidan chiqdimmi? Men o'z oilamni himoya qilib chiqdim, qo'ydim, majbur qo'ydim. Turmush o'rtog'im ham aytgan menga, men achchiq haqiqatni aytaman. Turmush o'rtog'im men o'sha ikkalov janjallashganda, mendek ayol bo'lmasa kerak, bular janjallashib qolsa o'rtasida turgan ham men bo'lganman. Chunki menga erim bir kun yig'lab aytgan. Dildora, sen Allohni tanigan ayolsan. Sen Xudoni bilgan ayolsan. Men bu bolani orttirdim. Mayli, Alloh menga sinov bo'ldi bu narsa dedi. Men taqdirimda bor ekan. Ertaga men bu qizni bor deb itarib yorsam, unga hech narsa qilmasam, men qiyomatda qanaqa javob beraman? Sen o'zing tushungan ayolsan, sen ham onasan dedi. Bo'pti dedim, adasi yordam bering dedim. Agar dedi, agar shu qiz dedi, yaxshi qiz bo'lganda adasi dedim, yasharmi deysiz dedim. Yasharda, men tashlab keta olmayman. Erkaklar tashlab ketadi, nega tashlab ketmasdingiz? Oilangiz tanlarsan, baribir tushunadigan ayolsan, men seni bilardim. Lekin bu qiz unga arziydigan qiz bo'lmagani uchun men voz kechdim. Meni aybim bormi? Meni ayblayapti bu ayol. Men sizni voz kechishingizni men aybdor qilyaptim. Desam, bitta seni aybing yo'q Dildora dedi. Men bu qizda dedi, o'sha xatolari bilan o'shaganim uchun, men bu qiz haqida, bu qizni o'sha xatosi bilan o'shaganim uchun, nima xatoligini menga erim aytmagan, men o'zim bilaman degan, o'sha xatosi bilan o'shib olganim uchungina men bu qizdan voz kechdim dedi. Yoki bo'lmasa men qayta-qayta aytaman, erim yashayman bu ayol bilan, men o'zim kerak bo'lsa boqib olaman, qarardim dedi. Bolam uchun ham qarardim dedi. Lekin dedi, bu narsaga arzimagan qiz bo'lgani uchun, ayol bo'lgani uchun men to'g'risi bu qizga juda ko'p yordam berganman. Endi bu qanchalik rost yolg'on, men bilgan eshitgan gapimni aytaman. Men bularni boshda qoshda turmaganman. Men bu qizga yordam berish uchun shunaqa qiynalgan paytida yordam berib, to'g'ri yo'lga nima qilaman deb adashib qoldim. Adam, men xato qilib qo'ydim dedi. Xatosini tan oldi, lekin dedi, shu xatoyimni to'g'rilash uchun men yashardim. Agar bu qiz
shu mana anaqamga javob berib xato qilmaganda endi bu erkaklar ham unaqa kichkina xato uchun ayol kishidan voz kechmaydi shu kattaroq xato bo'lsa voz kechiboradi javob shu bilan birgalikda o'ylaymanki shu qizga shu narsa ham yoqmasa kerak ayol kishidan rash kuchli bo'ladida nimaga bunaqa qilyapti bilmaydiki man shu birovdan pul so'rayapmanmi menga pul beryapmanmi mani boqasan man buncha pul berasan manga buncha pul yetmayapti man buncha kerak ikki kunda bir telefon qil manga man buncha pul kerak deb turadigan ayol emasman hattoki man ota onamdan pul so'rashga uyalaman umuman nima deydi man birovdan uni qilishga oriyat qilaman o'zim nimaki bo'lsa bir so'm topsam ham o'zim topay deyman birovga og'irligim tushmasin deyman hatto erimga ham mayli ota onam emas erimga ham og'irligim tushirmayman erim manga puling bormi desa ham bor adasi pulim yetadi deyman mani shu topishimda ham qarz ikki qo'ldan chiqadi inson bitta o'zi hech narsa qilolmaydi o'sha mani поддержка qilib o'sha oladigan kliplarimga qilayotgan ijodimga mani ichimdagi haligi orzu havaslarimga mana shunaqa narsa olmoqchiman shunaqa klip qilmoqchiman mana shunaqa qo'shiq qilmoqchiman bo'ldi dora qil o'zimni xohishimga qo'ygan manga yor xohishimni qilishimga yordam bergan o'sha orzularimni ro'yobida qaysidir ma'noda mana shu insonda ham menga yordami bor man yo'q desam xudodan qo'rqaman haligi san'atkorni erim ham bunaqa qiladi agar san'atkorga turmush o'rtog'i yordam bermasa begona erga yordam bermaydiku biz begona erkakni olamizmi hop man erim ketimdan yuradimi yo bu yo desa begona erkak bilan yuramizmi o'sha begona erkakka pulimizni beramizmi nima qilamiz bilmadim bu mani fikrlarim balki man noto'g'ri fikrlayotgandirman yana aytaman man bu narsani kimnidir xor qilish uchun bir sharmanda qilish uchun qo'ymadim qo'yolmaysan sen sharmanda bo'lasan san obro'ying bir tiyin bo'ladi degan uchun mana qo'ydim mana shu obro'm shu bilan bir tiyin bo'ladigan bo'lsa mana san xotirjam bo'lsin ko'rsin bu darajada qo'rqoq ayol emasman man haqiqatdan qo'rqmayman qo'rqaman nohaqlik qilishdan qo'rqaman lekin haqiqatni olib chiqishdan ham qo'rqishim kerak bu haqiqatni olib bu pul beraversa erim bu to'polon qilmasin kelib qolmasin mana shu erim bormay qolsa uyiga bormay qolsa bir kun shunaqa vaziyat bo'ldi jim yashadik yaxshi yashayotgandik bir mahal kelib qoldi to'polon qilib taqillatib ha desa nimaga kelding bu yoqqa desam nimaga bormayapti mani oldimga deydi nimaga borishga senga pul jo'natyaptiku sani kartangga pul beryapti nimaga senga borish kerak oldingga buni oilasi bo'ldi bo'lmaydigan narsa bolangni ham qiynab nima qilasan o'zingni ham bolani ham qiynab nima qilasan yoki mana borib erim yashasin yo'q o'ziga ham erim ham aytdi san o'zingni xatoying bilan necha marta xato qilding necha marta man senga anu qildim san necha marta ogohlantirdim erkak kishi qachonki ayoldan voz kechadi xiyonat bo'lgandagina erkak kishi ayol kishi yashab ketaveradi xiyonat erini xiyonatini kechiradigan ayol kechirib yashayveradi manga o'xshagan qo'yni bo'shlari lekin erkak kishi hayotda ayolni xiyonatini qabul qila olmaydi kechira olmaydi balki shu narsa bo'lgandirki erim voz kechiborgandi man uni manga qorong'u u narsani kelib o'rtasida o'tganini man u qizga ham tuhmat qilolmayman chunki man qo'limda chirog' ushlab tepasida turmaganman o'shaning uchun bu narsani gapirishdan qo'rqaman o'shaning uchun haligi o'ylamanglar dildora opa ajratib yuborgan dildora opa bunaqa qilib yuborgan ekan desanglar man o'shalar to'qilonlar o'rtasida ham borib o'rtada turgan ham bo'lganman unaqa qilmanglar deb qo'limdan kelganini qilganman lekin oxiri paytda o'sha to'polon uyimga kelib janjal to'polon qilgandan keyin issiq sovuq qilyapsan issiq sovuq qilyapsan manga mani isitib o'qitib tashlayapsan demakki shu gapni gapiryaptimi o'sha insonni o'zi muqtadi o'zida bo'lmagan narsani inson qalbida bo'lmagan narsani gapirmaydi insonni o'sha urishib qitadiki inson gapiradi man o'shuncha boy etdim bu narsani o'ylab qilinglar yomonlik qilishdan oldin endi manga qorong'u uni ham man hozir tuhmat qilib shunaqa narsa qiladi desam xudodan qo'rqaman keyin man aytdim hey manga qara dedim man senga men sovuq qilaman deb hoq qilsam ham mani haqqim bor mani erim dedim man 15 yillik erim dedim sanga kimu manga kim bu inson dedim xullas nima deyishga ham aytolmanku 5 yil davom ichimga yutovurib qiynalib ham ketdim mayli shu erim yaxshi tomonlarini ko'rib bolalarimni otasi yaxshiku mana shu tomonlari manga yaxshiku mani haligi nima deydi manga mehr ijodkor shunaqa bo'ladiki man juda ham emotsional ayolman emotsiyaga bitta kirishsam man o'zimni to'xtata olmay qolaman hatto bu anaqada ota onam ham otam ko'p urishardilar sani emotsiya kuchli dedilar chunki otamni o'zlarida ham shunaqa narsa bor lekin o'sha emotsiyalarimni yon atrofimdagilar gapiga qarab jiming yaxshi bo'lib ketadi sabr qiling yaxshi bo'lib ketadi lekin hamma qo'shni bildi ko'chamda o'sha to'polonlarni ko'chada er xotin to'polonlar qilib sindirib tashlagan hamma yog'ini buzib tashlagan hammasini ko'rdim uni bekorga inson qilmaydi inson bekorga hamma yog'ini sindirib buzib tashlamaydi bekorga insonni ko'ziga o'z ayoli yomon ko'rinmaydi o'shaning uchun o'ylab qilinglar o'ylab anu qilinglar man hattoki davleniyam bo'lib qoldim davleniyam hozir bilmayman hozir davleniyam chiqib ketdim hozir man ertalab turishimga padarga tayyorlab turgan ekan keyin aytdim yo'q dedim man bugun uchib boraman dedim san bilan dedim gaplashamiz toshkentda dedim
hech xavotirman, qo'rqib qochib ketdingiz, men qo'rqib qochib ketganim yo'qman. Men qo'rqaman. Men xato o'g'irlik qilib qo'ymanmi? Yo, bro, meni erim nima deydi, bro, xotini eri bilan meni o'shab yopdi, men qo'rqaman. Astag'firulloh, tavba qildim. Astag'firulloh, oldimizda bolalarimiz bor. Men bu narsani olib chiqishga or qilyapman. Men or qilib 5 yil davomida yutib keldim. Yana o'sha eski tos, eski yana boshlanmayotgani uchun, qani o'qigani uchun majbur olib chiqdim. Qo'rqasan degani uchun mana olib chiqdim. Oilam sharma, qo'rqasan, sen qila olmaysan, qo'lingdan kelmaydi. Sen el yurt taniydi, sen sharmanda bo'lasan dedim. Mana olib chiqdim. Men balki sharmanda bo'lgandirman, balki to'g'ri qilgandirman, balki noto'g'ri qilgandirman. Hammasini mana shunaqa bo'lish kerak ekan, mana shu bo'ldi. Nima deydi? Ayb kimdaligini hozir o'zingiz aytdinglar-ku. Biz bilmaymiz, Alloh bilguvchi hammani anaqasin. Lekin bu nima? Pul bermasang, men nima qilaman? Men buni qilmasam, yonimga kelmasang, falon qilaman. Nima bu ultimatum qo'yishmi? Nima qilish bu? Mayli, erim ham ayb bo'lsa, xatosi bo'lsa, javob beradi. Men ham xatoim bo'lsa, to'ppa-to'g'ri javob beraman. Hammamiz qilganimiz yaxshi, olamiz javobini. Balki men ham xato qilgandirman. Aytadiku, o'zingni olib qo'ydimi? O'zi inson o'zi aybini ko'rsa, shu kun o'lib qolardi. Balki men ham xatolarim bor edi. Kechirsin Xudo gunohlarimni. Men hech kimni yomonlash, yerga urish, aybini ko'rsatish uchun olib chiqmadim. Faqatgina ibrat olinglar. Ibrat bo'lsa ayrim insonlarga, ayrim ayollar yo'q erkaklarga. Mana shuncha bo'lsa ibrat bo'lsa, oilalar buzilmasa, shunga hissasi qo'shilsa, men xursand bo'lardim.